juda qiziq bo'ladi-da. Uyga joy qilib qo'yamiz yuringizlar mehmonxonaga. Ha, hozir men bilan qo'yinglar, kinodirlar. Oo, blenderlar bor ekan. Sukli qilasizlarmi? Ha. Men chi hozir qilib bermasangiz kerak yo'q. Xohlasangiz hozir qilib beraman. Xullar chiqadi. Seningizni. Shu qovdi endi, o'zi bostirib keldi. Yana sukli qilib beraman men. Yo'q, qanday hozir?